tushdi boshqa viloyatdan telegramimga. U murojaat biz o'zimizda ham bor, deyarli hamma joyda ham bor desak adashmagan bo'lamiz. U shuki 15, 16, 17 yashar bolalar, bu degani 8, 9, 10, 11 sinf bolalari degani. U murojaatda bir marta emas, ikki marta emas. Bu meni qizim. Sizlardan uchun so'rayman. Yurak tarafi bilan tug'ilgan. Agar qo'llaringizdan kelgan joydan boshlanishni so'rayman. Operatsiya uchun 30 ming so'rayman. Sizlardan o'tinib so'rayman. Bolam uchun. Boradigan hech qayerim yo'q. Hech qayerga bora olmayman. Hech kimdan yordam so'ray olmayman. Sizlardan mendan qaytmas, Allohdan qaytsin. Bolalardan kelgan joydan so'rashingizni so'rayman. Xudojon, iltimos sizlardan hech kimdan yordam so'ramayman. Yurak parog'i bilan tug'ilgan. Har kun doktor javob. Har kun bansaga oboryapman. Hozir turgan joyimiz ham ijarada. Kuniga 50 mingdan to'layapmiz. Sizlarni o'tirsin. Qulaysa kelgan joyidan qilishlarini so'rayman. O'sha bolam uchun. Tezroq qilmasa unutishim mumkin. Bir necha marotaba shuni guvohi bo'lib nasihat qilinganligi va qattiq so'kilganligi haqida murojaat bo'lyapti. Shu yoshdagi qizlar bilan bolalarni xilvat joylarda, ya'ni odam kam o'tadigan, odamni ko'zi tushmaydigan joylarda quchoqlashib, o'pishib turishganlarni ko'p guvohi bo'lib qolyapmiz. Qoraga, shuni jumaga dadasi, otasi, akasi, amakisi, tog'asi, shunaqalar kelamiz. Bu degani battiklarni qizi, singlisi shunaqa demoqchi emasmi? Lekin qizimiz bormi? Singlimiz bormi? Nevaramiz bormi? Shunga qattiq turaylik degan. Qadamini yozib bering. Qadamini chizib bering. Shuna chizingki, chizgan chizig'ingizdan o'ngga ham 1 mm o'tmasin, chapga ham 1 mm o'tib ketmasin. Agar chizgan chizig'imizdan chiqsa shu yosh avlod, bu qizlarimiz emas, bolalarimiz to o'zini ushlab turmushga chiqib, yoki o'g'limiz uylanib, o'zini ushlab bir ish joyini topmagungacha qatirib tashaylik tarbiyasini. Yurish turishi, nafasini ham bizdan so'rab oladigan qilib tashaylik. Mayli xafa bo'lsin, mayli yig'lasin, mayli doddisin. Chunki hozir bizni xavotirga qo'yadigan omillar ko'payib ketdi. Bittasi jinsiy buzuqlik ko'payib ketyapti. Bu sir emas. Jinsiy buzuqlik sabab yaqindagina internet degan narsa yo'q edi. Internet yo'qligi uchun deyarli uyatsiz, fahsh, yomon ishlarni birov ko'rmasdi. Hozir internet avj oldi, rivojlandi. Natijada smartfon, bu degani o'sha internetdan foydalanadigan telefoni bor yigit qiz borki, 99% bormaymanu, 98% shu narsalarni ko'rib qo'yapti. Natijada uyg'onish degan narsa tezlashib ketyapti. Shuning uchun biz ko'paytiramiz, yosh avlodga internetdan foydalanadigan telefon olib bermanglar. Olib bersalaringni uyda, yonimizda va bizni nazoratimizda foydalansin telefondan. Uyga kelsin, mobodo telefon olib bergan bo'lsak ham, uyga kelsin, o'chirsin, qo'yib qo'ysin joyiga telefonni. Qo'lida turmasin, u dars qilmayapti, o'qimayapti u. Kechasi uxlamayapti bolalarimiz.